Aziz Doktor Family kanalının abunachilari. Bugün sizler bilan demiksitli kompres qo'yish haqida suhbatlashamiz. Demiksitli kompresning afzalliklari, qanday holatlarda, qanday kasalliklarda qo'yilishi, uning natijasi haqida sizlarga batafsil ma'lumotlar berib o'taman. Demiksitli kompresni quyidagi kasalliklarda ishlatiladi. Artritda, artrozda, bursitda, endozitda, sinovitda, singan chiqqan bug'im kasalliklarida demiksitli kompres qo'yilganda o'rnida og'riq qoldirib, ularda yaxshi natijalarga erishib kelinadi. Demiksitli kompresning afzallik tomonlari shulardan iboratki, bo'g'im kasalliklarida infeksiyalarga, bakteriyalarga qarshi kurashda, antiseptik vosita sifatida, og'riq qoldiruvchi sifatida, yallig'lanishni kuchayishini oldini olishda juda ham katta yordam beradi. Demiksitli kompresni tayyorlashdan oldin shuni aytib o'tmoqchimanki, albatta vrach nazoratiga asosan bu kompresdan foydalaniladi. Har bitta bemorga demiksitli kompresni qo'yishdan oldin albatta bemorlarni allergik reaksiyasi bormi? Bemorda allergiya holatlari oldin kuzatilganmi? Anamnezini yig'ib, ana shu allergik testdan o'tkazish albatta talab etiladi. Demiksitli kompresni tayyorlashda yuqorida aytib o'tgan narsalarga qo'shimcha ravishda yallig'lanishga qarshi kurashuvchi vositalardan, dori vositalardan ham foydalaniladi. Masalan, diklobiril yoki diklofenat, ketanal yoki valtaren kabi ampulalardan ham foydalaniladi. Bularning afzallik tomonlari nimada? Mana shu demiksitli kompresni qo'yilgan paytida demiksit o'zi asosan hujayralarni ustini, poralarni ochib beradi hamda qo'shimcha ravishda qo'shilgan valtaren, diklobiril, diklofenak kabi dorilarimiz ana shu jarayonni, yallig'lanish jarayonini to'xtatib beradi. Demiksitli kompresni tayyorlashni boshlaymiz. Demak, bizga quyidagi narsalar kerak bo'ladi. 2 ta idishcha, 4 qavatli xirurgik salfetka, 0.5% novokain, 99% demiksit, 10 ml shpris bizga kerak bo'ladi. Yuqorida tayyorlab olgan 2 ta idishchamizning biriga, quruq idishchamizga 10 ml shpritsda demiksitni tortamiz hamda idishchaga qo'yamiz. Xona haroratida ushlab turilgan suvdan 10 ml shpritsga tortib, demiksitga qo'shamiz hamda demiksit bilan qaynatilgan suvni yaxshilab aralashtiramiz. Bemorda demiksitga nisbatan javob reaksiyasi qanday ekanligini aniqlash maqsadida, ya'ni demiksitga allergiyasi bor yoki yo'qligini aniqlash maqsadida salfetkani aralashtirilgan demiksitga, ya'ni 5% tayyorlangan demiksitimizdan ozgina olib, qo'limizning shu qismiga yoki bilak qismiga ozgina qo'yamiz hamda 25 minut davomida nazorat qilamiz. Mana shu 25 minut davomida bemorda achishish, qichishish, qizarish holatlari, ya'ni allergiya holatlari kuzatilmasa, demiksitni qo'yishda davom etamiz. Bu muolajani asosan kuniga 2 marotaba ertalab, kechqurun qo'yiladi. Mana shu demiksitli kompresning natijasini bilish uchun bizga 3-4 kun yetadi. 3-4 kun ichida bemorning bo'g'imlardagi og'riqlari kamayib, jadallashish jarayoni sekinlashadi. Bu kompresni 7 kundan 14 kungacha davom ettirish mumkin. Agar mana shu 3-4 kun ichida bemorda o'zgarishlar yaxshi sezilib, bemorning terisida, tanasida qichishish, achishish, qizarish holatlari bo'lmasa, ya'ni nojo'ya ta'sirlar sezilmasa, albatta bu muolajani davom ettiriladi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, demiksitli kompresslarni ichki organlarga aslo qilib bo'lmaydi, chunki uning o'ziga yarasha nojo'ya ta'sirlari ko'p. Mabodo mana shu demiksitli kompressni qo'yish jarayonida terida qizarish, achishish holatlari kuzatilsa, unda keyingi safar tayyorlanayotgan demiksitni 3:1 nisbatda yoki 2:1 nisbatda tayyorlab qo'yiladi. Agar shunda ham o'zgarishlar seziladigan bo'lsa, unda Nice yoki Valtaren gellaridan foydalanib, teri ustiga yuqa qilib surtiladi. O'ylaymanki, mana shunday kompresslardan foydalanganingizdan so'ng og'riqlaringizdan xalos bo'lasiz hamda yallig'lanish jarayonlari to'xtaydi. Sizlarda shunday og'riqlar bezovta qilayotgan bo'lsa, albatta bizga Doktor Family klinikasiga tashrif buyuring hamda vrachlar nazoratida mana shunday kompresslardan foydalaning. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.